Prezident Shavkat Mirziyoyev raisligida Buxoro viloyatiga qilingan tashrif natijadorligini oshirish, muqobil energiya manbalarini joriy etish hamda sanoat korxonalari uchun jozibador sharoitlarni yaratish chora-tadbirlari yuzasidan videoselektor yig'ilishi bo'lib o'tdi. Bugun vatanga munosib farzand bo'lish, shu ona yurtni ulug'lashni tom ma'nodagi tantanasiga butun O'zbekiston guvoh bo'ldi. Parijda o'tkazilgan olimpiadada bahodir o'g'lonlarimiz, barchinoydek qizlarimiz shoda-shoda medallar bilan qaytishdi. Shu munosabat bilan O'zbekiston Respublikasi prezidenti yig'ilish avvalida sportchilarimizning Parij olimpiadasidagi ulkan tarixiy zafarlari bilan butun xalqimizni chin qalbidan tabrikladi. Bugun kun tartibiga o'tishdan oldin respublikamizda kechadan boshlab bayram bo'lyapti. Parij olimpiadada ulkan tarixiy zafarlar bilan butun xalqimizni yana bir marta chin qalbimdan tabriklamoqchiman. Xabarlaring bor, Tokio olimpiadasidan keyin yaxshi niyat qildik hammamiz. Parijda top 15 ga kiramiz deb maqsad qo'ygan edik. Mana niyatlarimiz amalga oshib, 208 ta davlat vakillari qatnashgan musobaqada sportchilarimiz yuksak matonat, mahorat va iroda ko'rsatib, dunyoda 13-chi o'rin, Osiyoda 4-chi o'rin, Turkiya davlatlari, musulmon davlatlari va MDH davlatlari orasida 1-chi o'rinni egalladi. Bu oxirgi yillarda yangi O'zbekistonda hamma sohalarga berayotgan e'tiborni natijasi. Bir yo'la 3 nafar sportchimiz 2 karra olimpiya chempioni degan yuksak sharafli nomga sazovor bo'ldi. Yangi O'zbekiston yoshlari nimaga qodir ekanini butun dunyoga ko'rsatib, ularning natijalari tariximizda zarhal harflar bilan albatta muhrlanadi va sportchilarimizning ota-onalarini, ularning ustozlari, murabbiylarini yangi O'zbekistonni chinakam qahramonlari desak ham bu ham to'g'ri bo'ladi. Ular bizning albatta g'ururimiz, unib o'sib kelayotgan farzandlarimiz uchun chinakam ibrat maktabi bo'lib albatta xizmat qiladi. Mana biz 13-chi kuni paralimpiada sportchilarimizni ham kuzatib, albatta ular katta unvonlarga sazovor bo'ladi. Bunga ular men o'ylayman munosib. Yana bir marta tabriklayman. Ma'lumki, yurtimizda aholi bandligini ta'minlash va tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha Sayxunobod, Uychi, Zarbdor va G'ijduvon tajribalari yo'lga qo'yilgan. Yig'ilishda shu boradagi ishlarning natijadorligi ko'rib chiqildi. Masalan, Sayxunobod tajribasi bo'yicha har bir mahallada 10 tadan mikroloyiha qilish vazifasi qo'yilgan. Bu orqali respublikada jami 132 ta mikroloyiha ishga tushirilib, 242 ming kishining bandligi ta'minlangan. Lekin 26 ta tumandagi 46 ta mahallada bu ishlar sus ketmoqda. Uychi tajribasi asosida banklar mijozi bilan ishlab, respublika bo'yicha 500 mingta yangi ish joylari ochilgan. Ammo 15 ta tuman va shaharda natijalar yetarli emas. G'ijduvon tajribasi 1000 ta mahallada ko'p qavatli sanoat binolari tashkil qilish. Zarbdor tajribasi joylarda drayver loyihalarini qilishga qaratilgan. Ushbu 4 ta tuman tajribasi davlat siyosati ekani ta'kidlanib, ularni bajarishda suskashlikka yo'l qo'ygan rahbarlarga qat'iy chora ko'rilish haqida ogohlantirildi. Umuman tajribalarning har biri bo'yicha mas'ullarga aniq KPI belgilanib, ijrosi ustidan qat'iy so'rov o'rnatilishi belgilandi. Yig'ilish kun tartibidagi asosiy mavzu Buxoro viloyati misolida tadbirkorlikka ko'proq sharoit yaratish, har bir tumanni ixtisoslashtirish, energiyadan oqilona foydalanish haqida bo'ldi. Yig'ilishda hukumat a'zolari, iqtisodiyot tarmoqlari rahbarlari va boshqa viloyatlar hokimlari ham ishtirok etdi. Bugun Buxoro viloyati misolida aytiladigan tahlil va vazifalar hamma viloyat hokimlariga taalluqli. Bundan viloyat hokimlari jiddiy xulosa qilib, qattiq ish va tayyorgarlik qilishi kerak. Hozir Buxoro viloyati misolida tadbirkorlarga ko'proq sharoit yaratish, har bir tumanni ixtisoslashtirish, energiyadan oqilona foydalanish, yashil manbalarni ko'paytirish, tuman idoralarini samarali ishlashga o'rgatishni ko'rib chiqamiz. 2 oy oldin Buxoroga tashrifda hamma muammolarning yechimini ko'rsatib, kerakli mablag'ni ortig'i bilan hal qilib berdim. Tashrifdan keyin viloyatga 1.4 trillion so'm ajratildi. Bugun tadbirkorlikka qo'shimcha 60 million dollar, infratuzilmaga 40 million dollar ajratish bo'yicha qarorni imzoladim. G'ijduvon bo'yicha ham hukumat qarori chiqadi. Viloyatdagi 160 ta davlat idorasida 5000 boshqaruv xodimi ishlaydi. Ularga byudjetdan yiliga 455 milliard so'm oylik to'lanadi. Zaripov va uning o'rinbosarlari, tuman hokimlari bu tashkilotlar oldiga aniq vazifa, xodimlarga KPI belgilab, har kuni aniq natijaga ishlashlari kerak. Viloyatda ish o'rnini qilaman degan juda ko'p tadbirkor loyihasini yurgiza olmayapti. Chunki viloyat tuman hokimlari ular bilan yetarli muloqot qilmayapti.
Hakim o'rinbosarlari bir bo'lib ishlamayapti. Endi mutlaqo yangi ish tizimi bo'ladi. Buxoroda eng asosiy masala bu xizmatlarni rivojlantirish. Bizni sharoitda bu sohani rivojlantirish muhandislik va farmatsevtikada 23% elektrotexnikada 30% o'sishni ta'minlaydi. Buxoroda 584 ta mehmon uylari, 122 ta umumiy ovqatlanish, 18,5 ming ta savdo, 30 ta salomatlik va fitness markazlari bor. Lekin Buxoroni taomlari ko'p bo'lgani bilan har 1000 kishiga oshxona va restoranlar soni Samarqanddan 10 karra kam. Yig'ilishda Buxorodagi imkoniyatlar 5 ta yo'nalishga bo'lib tahlil qilindi hamda vazifalar belgilandi. Shulardan birinchisi bu xizmatlarni rivojlantirish. 103 ta loyiha tashkiloti, 2372 ta qurilish tashkiloti ham to'liq ishga solinmayapti. Hududlarning master rejasini ishlab chiqib, savdo va servis shoxobchalarini joylashtirish mumkin. Davlatimiz rahbari sanoat zonalarida yer ajratishni yengillashtirish, bunga xizmat ko'rsatishni ham qo'shish taklifini qo'llab-quvvatladi. Bugun viloyatdagi 62 ta massiv va 54 ta ko'chada xizmatlarni rivojlantirish bo'yicha qarorini tasdiqlab berdim. Odilov tuman hokimlari bilan 62 ta massiv va 54 ta ko'chani viloyatdagi 10 ta loyihalash tashkilotiga biriktirib berdi. Bu ishlarni puli ham hal bo'lgan. Tuman hokimlari Arashov 2 oyda bu massiv va ko'chalarda qurilishlarni tamomlab ishga tushirishga javobgar bo'ladi. Zaripov Arashov bu ko'chalarni birini ovqatlanish, ikkinchisini salomatlik, yana birini mehmonxona, boshqasini hunarmandchilik, qolganini savdo va xizmat ko'rsatishga ixtisoslashtirsin. Yana 2000 nafar tadbirkor tashkil qilib, 6000 odamni ishli qilsa bo'ladi. Qudratov bilan Alloyev elchilar bilan birga yil yakunigacha bu ko'chalarda kamida 5 ta xalqaro mehmonxona hamda ovqatlanish tarmoqlarini joylashtirsin. Vahabov Toshkentdan yirik tarmoqqa ega 20 ta o'zimizning restoran va mehmonxonalarini Buxoroda oshtirsin. Hidoyatov 2 oyda zamonaviy massiv va ko'chalarni elektron platformada jamlab hamma tuman va shahar ko'radigan imkoniyat yaratsin. Ikkinchidan, tuman hokimlari sanoat zonalarida yer ajratishni yengillashtirish, bunga xizmat ko'rsatishni ham qo'shish taklifini qo'llayman. Zaripov bir haftada direksiya ochadi alohida. Har bir tumandan sanoat va yirik xizmat ko'rsatish majmuasi qurishga 20 gektardan yerlarini belgilab qaror kiritadi. Tuman hokimlari yerni sotishni yoki qaysi loyihaga yer bilan ulushdor bo'lib kirishni o'zi hal qiladi. Bundan buyon qurilgan xizmat ko'rsatish joylarini sotib olish uchun alohida kredit turi yo'lga qo'yiladi. Qo'chqorov Normurod 10 kun muddatda yangi xizmat ipotekasini moliyalashtirish manbalarini topib, kredit berishni boshlasin. Yig'ilishda energiyadan oqilona foydalanish masalasiga alohida e'tibor qaratildi. Buxoroda 900 million kilovatt elektr va 400 million kub metr gazni iqtisod qilish imkoni bor. Bu umumiy iste'molni 20%ga teng degani. Jumladan, agar 42 yirik korxonada uskunalarni yangilab 25%gacha elektr va gazni iqtisod qilish mumkin. Buxoroda 200 ming ko'chmas mulk obyektida kamida 3 kilovatli quyosh paneli o'rnatib 600 megavatt quvvat yaratish mumkin. Bu bilan viloyat elektr iste'moli yana 20%ga iqtisod bo'ladi. Lekin hozirgacha 2000 xonadon va 750 ta tadbirkor panellar o'rnatib, shundan 940 tasi bilan shartnoma tuzilgan, tarmoqqa berilgan elektr uchun bor yo'g'i 292 tasiga pul to'langan. Ular muqobil energiya o'rnatilgani uchun rahbatni sezmayapti. Viloyat ichki ishlar boshlig'i Mir Alimov o'zi tashabbus ko'rsatib, xonadon, mahalla panel o'rnatuvchini bir-biriga bog'lab, aholiga tushuntirish, panel qo'yganlarga to'lovlarni o'z vaqtida tushirish ishlarini tashkil qilib, yil yakunigacha keskin o'zgarish qilish vazifasini oldi. Zaripov energetika vaziri birinchi o'rinbosari Mamat Karimov, viloyat ichki ishlar boshlig'i Mir Alimov, tuman hokimlari yil yakunigacha 4000 obyektda quyosh panellarini o'rnatishga javobgar. Qo'chqorov Normurod bir haftada aholi va tadbirkorlarga energiya tejamkor uskuna va quyosh panellari sotib olish imkoniyatlarini kengaytirish bo'yicha taklif kiritsin. Qutbiyev avgust oyida quyosh panel o'rnatgan uchun yer va mulk solig'i imtiyozini qo'llanishdagi cheklovni olib tashlashini qal qilsin. Hudud gaz Ma'ruf Hajjayev bir haftada suyultirilgan gazni aholiga xususiy sektorni keng jalb qilgan holda yetkazib berish bo'yicha takliflarini bosh vazirga ko'rsatib, amalda joriy qilsin. Buxoro viloyatida 3 ta yirik gaz kimyo majmuasi, 10 ta quyosh va shamol stansiyasi qurilyapti. Ularda 1 milliard dollar ehtiyot qismiga ehtiyoj bor. Lekin ko'p korxonalar bir xil mahsulot ishlab chiqarib, yangisini yaratish ustida ishlamayapti. Viloyatda 1,5 million tonna meva sabzavot tayyorlanadi. Bu Buxoro
2 barobar ko'p. Lekin ularning atigi 11%gina qayta ishlanadi. 30% tashish chog'ida isroq bo'ladi. Viloyatning 4 kichik agrologistika markazi quvvati 66 ming tonna mahsulotni qayta ishlashga yetadi xolos. Shu bois prezident har bir tumanni sanoat tarmoqlariga ixtisoslashtirish zarurligini ta'kidladi. Masalan, Jondor tumanida uy tekstili bo'yicha 3 mingga yaqin xotin-qizda yetarli tajriba bor. Vobkent tumanida voyish usulida uzum, gul va ko'chat yetishtirish yo'lga qo'yilgan. Buxoro tumanida 27 ming tonna meva-sabzavotni qayta ishlash quvvatiga ega yangi korxona ishga tushgan. Shu kabi har bir tuman ixtisoslashuvidan kelib chiqib, xomashyo, infratuzilma, kadr va bozor masalalarini qamrab olgan dastur ishlab chiqish vazifasi qo'yildi. Bu reja va maqsadlarni ro'yobga chiqarish uchun professional kadrlar zarur. Lekin ko'p hollarda kasbga o'qitish mehnat bozoridagi talab va yoshlarning qiziqishini hisobga olmasdan mavjud o'qituvchilar doirasida amalga oshirilyapti. Yoshlarning atigi 2% dual ta'lim shaklida o'qitiladi. Viloyatdagi 30 ming korxonadan 350tasi bilan hamkorlik yo'lga qo'yilgan xolos. Oqibatda quvvati 28 ming o'quvchi bo'lgan kollej va texnik qabul 50%ga ham yetmaydi. Shuning uchun endi quvvatidan to'liq foydalanilmayotgan o'quv binolari va xonalari tadbirkorlarga to'g'ridan-to'g'ri ijaraga beriladi. Tushgan mablag'lar binolarni ta'mirlash va uskunalar xarid qilishga sarflanadi. Yagona shart bu yerda yoshlarni kasbga o'qitib, ishli qilish ekanligi ta'kidlandi. Hozirda maktab, kollej, texnikum va oliygohlarda yoshlar ishlab chiqarayotgan tovarlarni davlat xaridi platformalarida sotish imkoni cheklangan. Endilikda bu cheklov ham olib tashlanadigan bo'ldi. Buxoro paxtasi tashqi bozorida eng xaridorgir. Misol uchun Mergentex Xitoydan urug' va olimlarni olib kelib, g'alladan gektarga 106 sentner, paxtadan 80 sentnerdan yuqori hosil kutayapti. Shundan kelib chiqib, prezidentimiz yig'ilishda barcha mutasaddilarga Xitoydan kelib ishlayotgan olimlar bilimidan foydalanib, kelgusi yil 50% maydonda hosildor paxta va g'alla yetishtirishga hozirdan tayyorgarlik qilish bo'yicha vazifalarni belgilab berdi. Shuningdek, hosildorligi past 6.5 ming gektar paxta daromadi yuqori bo'lgan ekinlarni joylashtirish aniq vazifalar berildi. Mana ko'rib turibsiz, professorimiz ta'kidlashlaricha bu paxtaning o'rtacha hosildorligi Xitoyda 45-50 sentnerni tashkil qilgan, uning tola chiqimi bilasizmi, 46%dan 50%gacha tashkil qiladi. Buni tola uzunligi bizni oldingi paxtamizga nisbatan ham ozna uzunroq, bu 30-32 mm bo'ladi. Uning tolani qalinligi esa u paxtaga nisbatan ozgina ingichkaroq, buni mikroneri 3.7, 3.9 mikronni tashkil qiladi. Shundan ko'rinib turibdiki, bu paxtaning narxi ham bu mana u bahorda yetishtiriladigan paxtaga narxiga nisbatan 20-25 foizga qimmat turadi. Hududlarda ish yuritishdagi eng katta to'siq tuman tashkilotlaridagi o'zbo'larchilik kayfiyati. Xodimlarga KPI belgilanmagan, raqamlashtirish chala, yangiliklarga o'qitish yo'q. Shu bois vazirliklarga o'z tizimida metodologiya, reglament va raqamlashtirishni tartibga solish bo'yicha ko'rsatmalar berildi. Yig'ilishda Buxoro viloyati va tuman hokimlari, soha va tarmoqlar rahbarlarining axborotlari eshitildi. Hurmatli prezidentimiz joriy yilning 31 may, 1 iyun kunlari Buxoro viloyatiga tashrif buyurib, viloyatimizdagi 2 milliondan ortiq aholimizni, tadbirkorlarimizni muammolarini hal qilish, yangi ish o'rinlarini yaratish, tadbirkorlikni qo'llab-quvvatlash va shu bilan birga bir qator ijtimoiy iqtisodiy masalalarni yechimi bo'yicha tegishli topshiriqlarni bergan edilar. Mana shu o'tgan qisqa davrda 35 ta vazifa o'z vaqtida bajarildi. Bugungi yig'ilishda energiya tejash masalalariga ham alohida urg'u berildi. Bizning hisob kitoblarimizga ko'ra, Buxoro viloyatida tabiiy gaz bo'yicha 20%ga va elektr energiyasi bo'yicha 20%ga resurslarni tejash imkoniyati mavjud. Bu yo'nalishda eng avvalo qiladigan ishlarimizdan biri aholimiz va yuridik shaxslarga quyosh panellarini o'rnatish hisoblanadi. Shu nuqtai nazardan davlatimiz rahbarining topshiriqlariga ko'ra, aholi xonadonlari, ijtimoiy muassasa tashkilotlari, tadbirkorlik subyektlarini tijorat banklarini kreditlarini qo'llagan holda quyosh panellarini o'rnatish keng targ'ib qilinadi va bu boradagi barcha harakatlar qo'llab-quvvatlanadi. Ikkinchi katta yo'nalish bu yirik shamol va elektr stansiyalarini qurish masalasi. Shuningdek, bu yo'nalishda hurmatli prezidentimiz tomonlaridan Buxoro viloyatidagi qulay iqlim sharoitini inobatga olgan holda yanada quyosh va shamol elektr stansiyalarini ko'paytirish bo'yicha aniq topshiriqlar berildi. Yana bir katta yo'nalish bu tadbirkorlarga kengroq sharoitlarni yaratish. Shu maqsadda tadbirkorlar bilan tez-tez uchrashib, ular faoliyatidagi muammolarni hokimliklar tomonidan o'z vaqtida bartaraf etish
va tadbirkorlikni rivojlantirish masalasiga ham hurmatli prezidentimiz tomonlaridan alohida urg'u berildi. Shu bilan birga viloyat tumanlarini ixtisoslashtirish, ularni iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha yo'nalishlarni belgilash va aynan shu yo'nalishlarni rivojlantirish uchun tizimli ishlarni tashkil qilish bo'yicha demak aniq topshiriqlar berildi. Har bir tumanni ixtisoslashtiruvdan kelib chiqib qolda uni rivojlanish istiqbollarini belgilash davlatimiz rahbari tomonidan alohida topshiriq sifatida belgilab berildi. Bugungi yig'ilishdan kelib chiqqan holda o'zim rahbarligimda viloyatni barcha rahbarlari, hokimiyat tizimi mas'ullari aniq chora-tadbirlarni ko'ramiz. Natijadorlikni ta'minlaymiz va yaqin kelajakda Buxoro viloyatini aholisini bandligini to'liq ta'minlash, kambag'allikni qisqartirish, ijtimoiy iqtisodiy ko'rsatkichlarni yanada yaxshilash bo'yicha aniq natijadorlikni ta'minlaymiz. Bugun hurmatli prezidentimiz rahbarligida, demak, Buxoro viloyati misolida davlat hokimiyati, mahalliy davlat hokimiyati organlariga, vazirliklarga berilgan topshiriqlarni joylarda ijrosini tashkil etish ahvoli tahlil qilindi. Tahlilda o'sha berilgan topshiriqlarni o'z vaqtida ta'minlash hamda islohotlar bo'yicha qilinayotgan qarorlar, qabul qilinayotgan qarorlar va qonunlarimizda ijrosini qanday tashkil qilinishi batafsil ko'rib chiqildi. Bu yerdagi Adliya vazirligi ham muhim topshiriqlar bo'ldi, ya'ni o'sha vazirlik idoralar, mahalliy davlat hokimiyatlariga o'sha qonunlarni ijro qilish, prezident qarorlarini ijro qilishda metodologik jihatdan ularga yordam berish hamda reglamentlar ishlab chiqish, umuman davlat boshqaruvini faoliyatini samarali tashkil qilish bo'yicha ko'rsatmalar berdilar. Ya'ni har bir vazirlik o'zini pastdagi eng quyi idorasigacha bo'lgan tizimida ishni qanday amalga oshiradi? Ularni metodik jihatdan ta'minlash, xodimlarni o'qitish, malakasini oshirish, ya'ni davlat tizimi yuqoridan pastgacha bo'lgan darajada bir xil ishlashni ta'minlash bo'yicha topshiriq berildi. Buning uchun Adliya vazirligi ham tayyorgarlik ko'rilgan, ya'ni biz davlat organlarini funksiyalarini xatlovdan o'tkazganmiz. 5000 dan ortiq davlat funksiyasi bo'ladigan bo'lsa, bu funksiyalar qanday amalga oshirish kerak? Har bir funksiyani biz reglamentini hamda metodikasini ishlab chiqishimiz kerak. Bu ancha vaqt talab qilinadigan ish, lekin bu orqali biz nimaga erishamiz? Ya'ni birinchidan biznes uchun ham, tadbir fuqarolarimiz uchun ham, davlat organlari uchun ham davlat qanday ishlashligi aniq ravshan bo'ladi. Ya'ni xodimlar uchun ham bu yerda har bir xodim yuqoridan pastgacha o'zini qanday faoliyatini amalga oshirishi aniq bo'ladi. Bu davlat hokimiyatining samarali ishlashiga ta'minlaydi. Shu bilan birga o'sha davlat organlarining har birtasiga xodimlarimizga KPI belgilash masalasini ham aytib o'tdilar. Bu KPI'lar o'sha samarali faoliyat yuritish uchun har bir davlat xodimi uchun indikatorlar o'rnatiladi, ya'ni natija qanaqa natijaga olib keladi uni faoliyati. O'sha natijani hisoblash bo'yicha mexanizmlar bu raqamlashtirish orqali erishiladi. Ko'proq shu raqamlashtirish orqali har bir funksiyani qanchalik bajarilayotgani, ya'ni inson omilisiz biz o'sha natijadorlikka erishish masalasi bo'yicha ham prezidentimiz topshiriq berdilar. Bu topshiriq bo'yicha har bitta vazirlik idoralari bilan Adliya vazirligi ishni tashkil qiladi. Shuningdek, mahalliy davlat hokimiyati organlari bilan ishni tashkil qilib, joylarda xodimlarimiz vazirliklarning xodimlariga o'sha metodikasini ishlab chiqarishda yordam beramiz. Reglamentlarni ishlab chiqaramiz. Mana davlat xizmatlari ko'rsatishda biz reglamentlar ishlab chiqarganmiz. U reglamentlarni keyinchalik biz yana ham soddalashtirish ustida ishlaymiz. Chunki agar reglament bo'lsa, bizda aniq uni qanday qilib qisqartirish, soddalashtirish, qaror qabul qilish jarayonlarini ham qisqartirish bo'yicha ishlaymiz birgalikda. Prezidentimiz keyingi yillarda menga topshiriq berdilarki, birinchidan har bir viloyat hokimi mana shu paxtachilikda nima ish qiladi. Juda ham past samarador yerlarimiz bor. Buxoroning o'zida 6,5 ming gektar 17-15 sentner paxta beryapti. G'alla ham juda ham kam. Shularni nima qilasan degan savolni berdilar prezidentimiz va bu joyda qanaqangi takliflarni tayyorlash va samaradorlikka aylantirish, paxtani ekgan yaxshimi yoki uni o'rniga boshqa ekinlarni ekgan yaxshimi degan bu borada mana qaror loyihasini kiritamiz. Ikkinchidan, keyingi yillarda Xitoy texnologiyasini 100 ming gektar yerda hozir bo'lsa, necha ming gektar yerga kengaytiramiz va buni qanday joriy qilamiz? Buni tashkiliy masalalari qanday bo'ladi? Har bir tuman hokimlari bilan birgalikda qaror loyihasini qisqa muddatda kiritishi menga topshiriq berdilar va bu borada o'zimni fikrlarimni ham so'radilar. Bizda umumiy holatimiz hozir 300 ming gektardan ortiq yerlarimiz samarasiz hisoblanadi. Prezidentimiz ham menga bir necha bor vazirlik oldiga topshiriq berganlar. Hozir shu yerlarni kamaytirib
paxtadan kelib, hosildorlikni ko'paytirish hisobiga yerlarni paxtadan chiqarib, ko'proq mana qalampirmi, loya, dukakli ekinlarmi, bog'mi, anjirzormi, zaytunzormi, mana shunday katta bir dasturni qabul qilyapmiz hozir. Prezidentimiz alohida topshiriqlari bo'yicha va bu sanoatlashtirilgan qishloq xo'jaligiga aylanadi. Demak, mana shu soha bo'yicha ham mana prezidentimiz alohida ham hisobot so'radilar va eng muhim yo'nalishlardan bugun belgilab berganlari endi har bir vazirlik, har bir hudud har haftada berilgan topshiriqlarning ijrosi, qilingan ishlar natijadorligi va kelajakka qo'yiladigan qadam to'g'risida va har bir o'zini tizimidagi vertikal o'sha quyi pog'onagacha xodimlarni ishlata olish bo'yicha yangi takliflar. Ya'ni bir tarmoq yoki bir hudud mana shu oxirgi 6 oylikda qilingan natijalar, berilgan topshiriqlarning ijrosi va keyingi yarim yillikdagi qilib, demak, xalqimizni rozi qiladigan takliflarimiz bilan keyingi yilga bugun zaminlar yaratishimiz kerakligi, bugun mana 6 oylikni yakunlari bilan keyingi yilga zamin yaratishimiz kerakligi bo'yicha aniq ko'rsatmalari berdilar. Prezidentimiz boshchiligida bo'lib o'tgan selektorda Buxoro viloyatini iqtisodiy rivojlantirish bo'yicha masalalar ko'rildi. Bu yerda oliy ta'lim, prof ta'limga alohida urg'u berildi. Oliy ta'lim tizimidagi olib borilayotgan islohotlarni, demak, bugungi kunda joriy etilganini ko'rishimiz kerak. Ya'ni hududlarda bo'layotgan muammolarni yechimiga qaratilishi kerak. Viloyatlardagi oliy ta'lim muassasalarimiz hokimlar bilan va shu yerdagi korxonalar bilan, tashkilotlar bilan birga ishlab, hududlarning muammosini yechimiga qaratish kerak. Bu ilmiy tadqiqot ishlari bo'lishi mumkin, bu kadrlar tayyorlash masalasi. Alohida urg'u berildi bu qishloq xo'jaligi, oziq-ovqat xavfsizligi masalasi, chorvachilik masalasi. Bu masalada ham alohida bizga topshiriqlar oldi. Kadrlar tayyorlash nuqtai nazaridan, ya'ni paxta hosildorlik 50 sentlardan kam bo'lsa, buni joylarga boshqa o'simliklarni, boshqa bir mahsulotlarni yetishtirish masalasi ko'rib chiqildi. Demak, bu masalalar hammasi ilmiy tadqiqot bilan bog'liq, bu kadrlar bilan bog'liq. Kelajakda mana shu yo'nalishdagi tayyorlanayotgan kadrlarimizni, demak, yuqori texnologiyalar, ya'ni Xitoy texnologiyalarini o'rgangan holda biz tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Bundan tashqari, professional ta'lim muassasalarini bo'sh turgan joylardan, maydonlardan unumli foydalanish masalasi to'g'risida ham topshiriq oldik. Bu topshiriqning ma'nosi shundan iboratki, hozirgi kunda ko'pchilik prof ta'lim muassasalari, ya'ni bu kollejlar, texnikumlar, kasb-hunar maktablarida bo'sh turgan joylarni tadbirkorlarga ijara asosida berilib va kelajakda undan olinayotgan daromadlarni shu ushbu prof ta'lim muassasasini rivojlanishiga ishlatish. Bundan tashqari, shu yerdagi ta'lim olayotgan yoshlarni tadbirkorlarga bog'lab qo'yib, kelajakda ham bozor ehtiyojidan kelib chiqib kadrlar tayyorlash hamda ularni qo'shimchasiga shu yerda ish bilan ta'minlash masalasi ham ko'rildi. Bu albatta biz oliy ta'limimiz tizimi uchun juda muhim bo'ladigan bir topshiriqlardan edi. Chunki shu paytgacha biz kasb-hunar kollejlarimizda tayyorlayotgan mutaxassislarimizni ko'pchiligi bitirgandan keyin u o'zining ishini topolmasdi, ishsiz bo'lib yurardi. Bu esa o'z navbatida har qanday muammolarni keltirib chiqarardi. Tadbirkor bilan prof ta'lim muassasasini birga ishlashi shu oldimizdagi jamiyatimizda turgan bir muhim muammo, ya'ni ish bilan ta'minlash masalasini ham hal qiladi deb o'ylaymiz.